Raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasining Jizzax viloyati hududiy boshqarmasida jamoatchilik vakillari bilan ochiq muloqot tashkil etildi. Tadbirda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish sohasida faoliyat ko'rsatayotgan tashkilotlar, yuridik va jismoniy shaxslar, jamoatchilik hamda ommaviy axborot vositalari vakillari qatnashdi. Muloqot davomida Raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi raisining maslahatchisi, hududiy boshqarma boshlig'i ishtirok etib, 2025-yil hamda 2026-yil birinchi chorak davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ma'lumot berdi. Ta'kidlanishicha, hududiy boshqarmaga jismoniy va yuridik shaxslardan 2025-yilda 2000 dan ortiq hamda 2026-yil birinchi chorakda 700 ga yaqin murojaat kelib tushgan. Murojaatlar va o'rganish ishlari natijasida 2025-yil davomida 48 mingdan ortiq iste'molchilarning huquq va manfaatlari himoya qilinib, ular foydasiga qariyb 10 milliard so'm mablag' qayta hisob-kitob qilindi. Ochiq muloqotda jismoniy va yuridik shaxslardan 10 ga yaqin murojaat va takliflar qabul qilindi. Qo'mitaga o'zimni murojaatni bildirish maqsadida keldim. Shu yil davomida biz ish qismida qiynalganmiz. Haqiqatdan shu tuman gaz ta'minot bo'limi kelib 230 million so'm jarima qo'yib ketgandi bizga. O'sha jarimalarimizni biz 2-3 marta suddan yutib chiqa olmadik. Murojaat qilib, shularning aralashuvi bilan bugungi kunda shu haqiqatda biz haq ekanligimiz aniq bo'ldi va yutib chiqdik. Sudda lekin 6 oylab yurdik. O'sha sud yurdik to'g'risi. Yana bir marta murojaat bildiraman. Shuningdek, 2026-yil birinchi choragida 4500 ga yaqin iste'molchilar manfaati himoya qilinib, ular foydasiga 1.4 milliard so'm mablag' qayta hisob-kitob qilinishi ta'minlanganligi muloqot davomida ma'lum qilindi. Murojaatlarning asosiy qismi qurilish va kommunal soha hissasiga to'g'ri keladi. Endi xizmat ko'rsatish sohasida ham bor, savdo masalalarida, dorixonalar masalalarida asosan 70% ni o'sha qurilish, kommunal sohalarga, xizmat ko'rsatuvchi sohalarga to'g'ri keladi. Qo'mitamizda murojaat jarayonida ishonch telefonlari mavjud. To'g'ridan-to'g'ri yoki yozma yoki og'zaki ishonch telefonlari orqali ham murojaat qilinishi mumkin. Murojaat qilingan holatda to'g'ridan-to'g'ri qaysidir hududdan bo'lishidan qat'iy nazar qo'mita o'zini nazoratiga olib, tegishliligi bo'yicha tegishli hududlar yoki tegishli vazirlik idoralarga yo'naltirilib, masalani yechimini oxirigacha nazoratga olib, qaysidir bir idoraga o'tkazildi, bo'ldi emas, uni masalasi hal bo'ldi, bo'lmadisigacha ulardan javob olib, nazoratini amalga oshirib boradi. Hisobot davrida 1800 dan ortiq tender tahlil qilinib, 1400 dan ortiq qonun buzilishi aniqlangan va aksariyati bo'yicha chora ko'rilgan. Normativ hujjatlar va qarorlar tekshirilib, yuzlab raqobatga zid holatlar bartaraf etilgan. Birja, tabiiy monopoliya va insofsiz raqobat sohalarida ham qonun buzilishlar aniqlanib, tegishli choralar ko'rilgan. Reklama monitoringida 300 dan ortiq kamchilik joyida bartaraf etilgan. Uchrashuvda ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga atroflicha javob oldi.